Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun e'tiboringizga Flora firmasini 3 xil modelini taqdim etamiz. Bu modellar ilgari 200 dollardan sotilgan. Bugungi kunda скидка ga tushib 160 dollardan sotuvga chiqarildi. Bularni boshqa набор lardan farqi zarlari tilla zar, original 3D tilla zarda ishlov berilgan. Titan zar emas, hozir bozorda judayam titan zarli chinilar ko'payib ketdi. Undan ancha farq qiladi. Bu original firma. Sifati juda yaxshi, zarlari прочный, ancha yillar sifatini yo'qotmaydi. Набор ichiga 12 ta kosa, 12 ta piyola, 2 ta choynak, 12 ta oltilik, 12 ta yettilik tarelka, 4 ta овальный, 6 ta салатница, 2 ta oshlagani bor. Zarlariga e'tibor bering, bo'rtib ishlangan. Chinilari oppoq. Kimgadir shunaqa chinilar kerak bo'lsa, raqamimizni eslatib o'tamiz. 99lik 440 46 63. Shu raqamlarga bemalol aloqaga chiqib, Telegram orqali yozsangiz, kanalimiz va gruppamizga ham qo'shilasiz. Bemalol telefon qilib ham buyurtma berishingiz mumkin. Kanalimiz 4 yildan beri faoliyat yuritadi. Shu vaqt mobaynida juda ko'p insonlarni xonadonlariga yaxshi chinilar, bagamalarni yetkazib berib, yaxshi kunlarda xizmat qilish nasib qildi. Buyurtmalaringizni kutib qolamiz. 12 viloyat, СНГ davlatlari va Turkiya va Amerikaga ham доставка miz bor. Buyurtmalaringizni kutib qolamiz. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Layk va подписка ni ayamaysiz degan umiddamiz. Mana zarlarini qirib ko'rsatyapti. Ko'chmaydi, choyniklari ham juda chiroyli. Xullas, buyurtmalaringizni kutib qolamiz. Ilohim yaxshi kunlaringiz ko'p bo'lsin. Shunaqa chinilarni olib, yaxshi kunlarda o'tkazish nasib qilsin hammangizga. E'tiboringiz uchun rahmat. Yana bir bor buyurtmalaringizni kutib qolamiz.